<tru yum wo tyata -yum> bu voqea biz yashayotgan yurtda ikki ming o'n ikkinchi yili sodir bo'lgan men iqtisodiyot institutiga kirish uchun matematika fanidan repetitorga qaytar edim o'sha paytlar o'n birinchi sinfda o'qir edim namoz o'qishni boshlaganimga ikki yil bo'lgan edi har doimgidek bizni kirish imtihoniga tayyorlanayotgan domlalarning uyidan chiqib o'sha yerdagi yaqin masjidga kirib asr namozini o'qidim namozni o'qib bo'lgach soatga qaradim adashmasam o'n besh yigirma daqiqadan so'ng shom namozi vaqti kiradigan bir payt edi o'zimga o'zim uzum, uyga borib nima ham qilardim shomni o'qib keyin uyga boraman dedim so'ng masjiddagi kitoblardanbirinchi birini olib o'qiy boshladim lekin masjid burchagidan ora sirada kelib turgan yig'i ovozi fikrimni chalg'itar edi tabiatimdagi qiziquvchanligim tufayli bo'lsa kerak yig'i ovozi kelayotgan burchakka borib biror yordam kerakmi amaki deb so'radim shuni aytishim kerakki o'sha paytlarda mening diniy savodim kam bo'lgani uchun shu ishni qilgan ekanman chunki qo'lini duoga ochib yig'layotgan inson allohdan bir narsa so'rayotgan bo'lsa bu holdagi hal, odamga yordam kerakmi deb aytilmas ekan haligi odam so'zimni eshitmaganda yig'isda davom etib duo qilar edi men boyagi savolimni yana takrorlab amakijon biror yordam kerak emasmi dedim ko'p o'tmay duo qilayotgan amaki qo'llarini yuzga surtib duosini tugatdi va ko'z yoshlarini artib oldi keyin menga qarab isming nima dedi amaki men ismimni aytdim amaki masjidning to'rt tomoniga qaradi va hech kim yo'qligini ko'rib agar menga chin dildan yordam qilmoqchi bo'lsang mening haqqimga duo qilib qo'y alloh gunohlarimni kechirsin dedi men diniy savodim kamligidan nima gunoh qilgansiz amaki deb so'radim u yana masjidning to'rt tomoniga qarab mayli senga aytganim bo'lsin mening senga o'xshagan uchta o'g'lim bor edi biz hammamiz katta bir hovlida yashar edik bundan to'rt yil oldin men juda katta xato qilib qo'yganman hamma ish mana shu voqeadan keyin boshlandi o'sha kuni ikkita o'rtog'im bilan odamlar uy odamlar uyiga tarqalishini kutdik men va yana bitta o'rtog'im masjidning tashqarisidagi katta tu't daraxti orqasiga yashirinib olgan edik bitta o'rtog'imiz esa masjidda namozxonlar bilan birga xufton namozini o'qib chiqdi hamma uyiga tarqalib ketgach chamasi ikki soat yana kutdik hamma joy sukunatga aylandi haligi xufton namozini o'qigan o'rtog'imiz masjid eshigini taqillatdi masjid qorovuli eshikni ochmasdan kim bu deb so'radi o'rtog'im masjid qorovulining ismini odamlardan so'rab bilib olgan ekan u menman bobo dedi qorovulni o'z ismi bilan chaqirgach tanish odam ekan deb eshikni ochgan edi o'sha zahoti og'ziga qo'lini qo'yib bir urib uni behush qilib qo'ydi keyin kirib uchalamiz masjid qutilaridan barcha pulni oldik pulni o'zaro bo'lishib oldik ha hali ham yodimda biz bu o'rlikni seshanba kuni qilgan edik orada uch kun o'tib juma kuni uyda televizor ko'rib o'tirgan edim to'satdan ayolim yig'lab kirib keldi nima bo'ldi desam u kichik o'g'lingiz maktabdan qaytayotganida avtohalokatga uchrabdi deb idan ketdi ayolimni kasalxonaga olib borganimcha bolam olamdan o'tdi ayolim komada u faqat sun'iy apparat yordamida yashab turgan edi agar o'sha apparatni o'chirishsa u ham o'lar ekan shu yo'sinda uch oy yashadik uch oy ichida men jinni bo'lishimga oz qoldi chunki ishlash işte uchun rossiyaga ketgan katta o'g'limning murdasini birga ishlagan o'rtoqlari olib keldi aytishlaricha ikkita urushayotgan odamni ajratayotganini bilmasdan pichoqni mening o'g'limga suqib yuboribdi va voqea joyidan g'oyib bo'libdi uning ustiga bir necha kishidan qarz olib ketgan ekan shu qarzlardan qutulish uchun katta holini sotib o'g'limning qarzlarini to'ladi hozir o'rtancha o'g'lim bilan ijarada yashayapmiz şey o'zimning esa tandirsozlik kasbim bor edi hozir tandirsozlik bilan shug'ullanmayapman eh vijdon azobining qanchalik yomonligini bilsang edi kechalari bilan uxlolmayman yotiq ostiga boshimni yashirib yig'lab chiqaman butun oilam mening bitta ahmoqligim uchun barbod bo'lib ketdi ya go'dakkina o'g'ilchamning maktabdan dadajon deb yugurib kelishlari menga o'yinchoq mashina olib bering meni hayvonot bog'iga olib boring deyishlari hech ko'z o'ngimdan ketmaydi u mashina tagida qolguncha men o'lib ketsam bo'lmasmidi rossiyada o'lgan o'g'lim tushimga kirib nima qilib qo'ydingiz dada axir men endi uylanmoqchi edimku hayotda hali qancha rejalarim bor <laughs> edi ku degandan beri jinni bo'lib qolishimga oz qoldi amaki yig'lab yubordi biroz vaqt o'tib u kishi tinchlangach qiziquvchanligim ustun kelib xotiningizga nima bo'ldi deb so'radi <laughs> u bechora <laughs> xotin yemagan somsaga pul to'layapti u hali ham komada dedi men amaki qanday qilib bu namozxon bo'ldingiz dedim u kishi hovlini sotib qarzlardan qutuldim ijaraga yashay boshlaganimizda bir kuni ajib bir tush ko'rdim tushimda bir nuroniy inson oppoq kiyimda ey falonchi shu kungacha juda ko'p gunoh ishlarni qilding lekin mana bu oxirgi qilgan ishing eng katta gunoh edi sen alloh taoloning mulkini allohga tegishli bo'lgan narsani o'g'irlading axir o'zing aytchi allohga qarshi chiqish mumkinmi mü? bandalari g'aflatda qolganida ularning mulkiga tajovuz qilar eding ey ahmoq banda nima sen allohni g'aflatda qoldirmoqchi bo'lib uning mulkiga tajovuz qildingmi allohni g'aflatda qoladi deb o'yladingmi boshingga kelgan barcha balolar mana shu qilgan oxirgi ishing tufayli ko'zingni och va tavba qil dedi o'sha kundan beri men namoz o'qishni boshladim tandir <laughs> yasab topgan pulimning yarmini olloh yo'lida sarflayapman o'g'lim sen ham duo qil olloh meni kechirsin va ayolimning <laughs> dardiga shifo bersin deb ko'z yoshlarini artdi yana bir narsani so'ramoqchi bo'lganimda muazinning allohu akbar degan ovozi eshitildi